Qanday qilib YouTube'da omadga erishish mumkin? Qanday qilib YouTube'dan pul topib, tezda ko'tarilib ketib qolish mumkin? Mana shu mavzuda bugun sizlarga 100% inshaalloh garantirovanni sxemani o'rgataman. Bu sxemaga amal qilsangiz, 100% garantirovanni siz YouTube'da omadga erishasiz. Gap shundagi, juda ham ko'p kommentariyalarni o'qiyman. Mani videolar prosmotr yig'mayapti. 2 oy bo'ldi video qo'yman, prosmotr yig'mayapti. 10 ta video qo'ydim, prosmotr yig'mayapti. Obunachilar kelmayapti degan kommentariyalar sabab bo'ldi. Mana shu yosh blogerlarga ozgina motivatsiya bo'lish uchun ham, yoki blogerlikni davom ettirib ko'tarila olmayotgan insonlar uchun ham mana shu videoni ishlashga qaror qildim. Qaranglar, sizlarga omadga erishishni YouTube'da ham, hayotda ham omadga erishish sxemasini bir xil tushuntirib beraman. Tasavvur qilinglar, 2 ta inson bor va ularga cheksiz basketbol to'pi berilgan. Basketbol savatchasiga otish uchun basketbol to'pi berilgan. Birinchi inson kelib, o'sha basketbol savatchasiga 5 marta bor yo'g'i to'pni otdi. 5 marta otdi-da, "Bichota o'xshamadi menda, tushmadi unga" deb turib, qaytib ketdi orqasiga. Bor yo'g'i 5 marta otdi. Xo'p, ikkinchi inson keldi. U 5 marta emas, u 100 marta otdi. Nima deb o'ylaysizlar? Qaysi bir insonda basketbol to'pini savatchaga tushirish imkoniyati ko'proq? 5 marta otgandami yoki 100 marta otgandami? Albatta, 100 marta otgan insonda basketbol to'pini savatchaga tushish ehtimoli katta. YouTube'da ham, hayotda ham omad erishish, ko'tarilish xuddi shunaqa. Siz 5 ta video chiqarib turib, menda o'xshamadi demanglar. 100 ta video chiqaringlar. 100 ta videolardan bittasi palibom ko'tarilib ketadi. Mana o'zim misol qiladigan bo'lsak, mana men YouTube haqida video ishlagan bo'lsam, qanchadan beri, lekin semirish yoki ozishga ishlagan videolarim prosmotr ko'tarilib ketdi. Ko'rdinglarmi? Mana o'sha 100 ta savatchaga otgan insonlardan biriman. Otishda davom etaman o'sha savatchaga ko'proq, chunki bitta bo'lmasa ham boshqa bitta video ham ko'tarilyapti. Borgan sari obunachim ko'payapti, borgan sari o'zim shaxsiy brendim rivojlanyapti. Kommentariyalar ko'rib turibsizlar, har kundan kunga mana prosmotrlarim ko'payib boryapti. Oldin prosmotrlarim bir oyda zo'r 10 ming tegardi, o'pish umumiy qolganda. Hozirgi kunga kelib mana shu prosmotrlar 105 mingga ketdi. Ko'rasizlarmi, sekin-sekin ko'tarilib boradi. Shunday ekan, hech ham qo'lingizni tushirib qo'ymanglar. Sizlarga endi YouTube misolida tushuntiraman. Mana bitta yosh bloger YouTube'ni boshladi. Deylik 10 ta video chiqardi. Ikkinchi yosh bloger blogerlikni boshladi va 100 ta video chiqardi. Nima deb o'ylaysizlar, YouTube ga kirgan paytda qaysi birini videosini rekomendatsiyaga chiqishi yoki poyskaga chiqishi, umuman obunachilarning oldiga chiqib qolish ehtimoli katta. 10 ta video chiqarganmi, 100 ta video chiqarganmi? Albatta 100 ta video chiqarganmi. Shuning uchun aytaman, har doim to'xtamasdan ijod qilinglar. Mana bu omadga erishishning 100% garantirovanni sxemasi. Shunchaki to'xtamasdan ijod qiling. YouTube'da oldin ham aytganman, bunga hozir ham aytaman. To'xtamasdan 4 yil ijod qiling, to'xtamasdan faqat. To'xtab qolish kerak emas. Nimaga to'xtamasdan davom et? Sababi men o'zim to'xtab qoldim orada. Umumiy qilib aytgan bo'lsak, men 2,5 yil boshladim blogerlik qilganimga. Lekin orada umumiy hisobda men 1 yil to'xtab qolganman. Bir marta 6 oyga to'xtab qoldim, bir marta 3 oyga to'xtab qoldim, bir marta 7 oyga to'xtab qoldim. Mana shularning salbiy oqibati mana bugungi kunda kanalimni ko'rdim. Shuning uchun agar to'xtamasdan stabil nima 2,5 yil ijod qilganimda hozir umuman boshqa natijaga erishgan bo'lardim. Xuddi shunaqa siz ham to'xtamasdan haftada 3 ta video chiqaring, boring 2 ta video chiqaring, bitta jonli efirdan, shuni 3 ta video bo'ladi. 3 yil, 4 yil to'xtamasdan ijod qiling, albatta garantirovanda inshaalloh omad kirishasiz. Chunki YouTube'da 4 yil to'xtamasdan ijod qilib omadga erishmagan bloger yo'q. Naq bloger topa olmaysizlar. Hamma omad kirishib ketgan, hamma ko'tarilib ketgan. Hamma o'zining yo'lini topib ketgan, hamma o'zining obunachisini topib ketgan. O'ylamanglar, nima deydi, blogerlar ko'p-ku, yo'nalishlar hammasi band bo'lgan, unaqa emas. O'zbekistonning YouTube'i hali bo'm-bo'sh. Ishoninglar gapimga. Chunki sizlar ko'rayotgan ba'zi bir blogerlar, ular hype-li, bir martalik blogerlar. Ular bitta ko'tariladi, shu bilan yo'q bo'lib ketadi. Ekspert, bilimi bor, kuchli blogerlar har doim qoladi YouTube'da. Mana pandemiyadan keyin ko'rdinglarmi, qancha odam blogerlikka kirib ketdi va urush boshlangandan keyin qancha bloger YouTube'dan chiqib ketdi. Lekin u nima deydi, o'zini bilimiga ega bo'lgan, shaxsiyati kuchli bo'lgan blogerlar baribir YouTube'da qoldi. Bundan buyog'iga faqat internet zamoni bo'ladi. Agar Alloh irodasi bilan qiyomat bo'lib ketmasa, internet yo'qolib ketmasa, YouTube har doim ishlaydi. Siz bemalol o'zingizni bo'lganingizni topasiz. Xavotir olmanglar, meni hech kim ko'rmaydi deb. Ko'radi. Insonlar blogerni shaxsiyatini tomosha qilishadi. Esidan chiqarmanglar. Uning yo'nalishi ham ikkinchi darajali. Birinchi darajada bu insonning o'zi. Misol mani yo'nalishim YouTube o'rgatish. YouTube o'rgatadigan odamlar yo'q deb o'ylaysizlarmi? Yoki semishni ozishni o'rgatadigan odamlar yo'q deb o'ylaysizlarmi? Bormi? Doktorlar bor. Eshchanov bor, yana doktor bor, nomisimda yo'q. Ana o'shalar ham ozishni sen boshini o'rgatishadi. Lekin mana shu narsani chiqaryapman, o'zimda sinab ko'rib. Baribir ham meni ko'rishyapti. Eng ko'p prosmotr yig'igan videolarim ham именно shu ozish semirishga tegishli. Shuning uchun ham hech qachon qo'lingizni tushirib qo'ymasdan harakat qilinglar, albatta sizlarga o'xshaydi. Mana mana shu gapni eslab qolinglar. 4 yil
to'xtamasdan ijod qiling, albatta YouTube'da omad erishasiz.